Barchalarga salom bolalar, sizlar bilan men Strah PUBG bolalar. Bugungi videomizda balansimizni atiga 150 ming so'm bilan to'ldirib oldik. Ko'ramiz qancha yuz olib keta olamiz ekan. Bundan oldin mana mening Telegram kanalim bo'ladi. Obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xudo xohlasa hamkorlik olsak, чётко promokodlar berib turaman. Mana promokod berganman. 10 ta bo'lsa 33 ta olib beraman deganman. Xo'p, unda biz Bulldropga o'tib olamiz. Xo'p, ko'ramiz Bulldrop bilan hozir atiga 150 ming so'm bilan qancha pul coin olib ketishdi. Xo'p. Qaysi keysni ochamiz? Yaxshi keyslardan kerak edi bizga hozir. Uni Safir deb bitta ko'raylik-da bolalar. Hech ochmaganman. Yomon risk bo'ladi lekin hozir omad. Qani o'zi eng kami qancha ekan bu Safirda? 300 ekan. Ochaveramiz ham bolalar. Nima deysizlar? Lekin borku, легендарка lar tushsa полный minus ekanda, o'shanisi ham bor. Yo'q bolalar, risk qilgim kelmayapti. Shuning uchun yana chiqqanimiz ma'qul. Mayda keyslardan ko'tarish kerak. Bundan oldingi videoni ko'rgan bo'lsanglar, mana shu 1000 balansni qanday qilganimni ko'rsatganman. To'g'ri video qilganman, open keysda bo'lgan. Xo'p, bu videoda ham ko'ramiz, xudo xohlasa yaxshi plyusga olib chiqib ketishini ko'ramiz Bulldropni. Xo'p. Keyin mana bu yerda bitta keys bor, Walter White degan teparoqda mana. Mana shu keysni ochaylik, juda zo'r beradi. Xo'p, ketdi bittalik. Shu ultimate qilsam. Ikkinchisi. Yo, minus bu. Bu plyus ekan 238. Ko'rasizlarmi bolalar, birinchidan plyus berib yuboryapti. Xo'p, yana bittalik ochamiz. Давай mana shu ultimate'dan berib yubor. Va, o'tganda zo'r edi. O'tganda qancha edi? 800 edi o'tganda borku. O'shamidi o'zi? Yo'q, o'tganda 1300 edi. Xo'p, mayli ochaveramiz, farqi yo'q bizaga. Voy, yomon narsadan o'tib ketdi bolalar. 3600 dan o'tib ketdik-ku. Ay, mayli. Ochaveraylikchi. Qolar. Yo, minus bu. 59 aytdim-ku minus deb. Faqat mana shu keysni ochaman men. Boshqa keys yoqmaydi, yoqmaydi, bermaydi, lekin menga mana shu beradi. Xo'p, bu minus da. Xo'p, 950 balans. Farqi yo'q, balansim yo'q, ochaveramiz. Super karta bersa zo'r bo'lardi-da. O'tib ketdi super kartadan. Ha, 59 64 ekan, 823 ta o'tib ketdi. Xo'p. Ketdi, yana ochamiz. 3000 ta ultimate tushib qolasami? Yana 100 berdi. Ozgina qolyapti-da borku, yomon plyus berishiga ozgina. Yana ochamiz. 3600 tushib qolsami? Ha, yana 100. Faqat 100 beryapti-yu, bu qancha edi o'tganida? 900 ekan. Вообще plyus bo'lib ketardi. Ketdi u yana. Berib qolsa kerak endi bitta cho'kkilardan desam, menimcha bu qancha edi? 140 ekan, normalniy plyus. 816 balans ketdi yana. Davam shu mingtaliklardan bitta berib bor. Va yana o'shanga tushyapti-yu. 745 nechtalik ketadi? 745 675 ga 10 talikka yetmaydi. 1350 bo'lar 10 taligi. Xo'p, 5 talik ochib ko'ramiz ham bolalar, risk qilib. Davay 5 ta 675 balansga. Birinchisi mifik. Va, yedirib tashladi-yu 414. Вообще yedirib tashladi bolalar. 485 balans. Давай, boshqa tez ko'rib ketamiz. Boshini ochgandan keyin agar minus bersa. To'xta, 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 to'xta. Voy. 323 baribir plyus berdik-a. Ну, boyagi o'tganda cho't ketdi. Yana bitta ochaylik. Zo'r meshiklarni 44 berasanmi? Pastga esmisan? Yana bitta ochaylik. Bo'ldi, shu bilan video zerikarli ketyapti cho't. Plyus menimcha 238 686 yana ochaylik. Plyus bersa ochish kerak-da, bola. Plyus bersa qochib yurish kerak. Meshiklarni ham qancha bu meshik? Bu meshik 191 ekan. Yaxshi, 64 o'tib ketdi, muhimi. 742 balansimiz bo'ldi. Yana ochamiz. Plyus berayotganda bunda ochish kerak. Mana shu bizga ikkinchi ultimatni berib yuborsa zo'r bo'lardi. Qancha u? Hey, вообще past 176. Baribir plyus ekan. Shu top 1da men turishim kerak deb bolalar, mana shu 3 mashinani tushirib. Hop, bu yaxshi menimcha. Voy, 1400. Bolalar, nima bu? Nima bu bolalar? Ko'ryapsizlarmi? Baribir plyus beradi bu kes dedimmi? 2000 balans qildik bolalar. Ko'rdinglar, ko'zlaringni oldida 1000 balans bilan kirib 2000 balans qildik. 2000 balans UC'da qancha bo'lishini ko'ramiz hozir. Hop, chiqarib olish UC bolalar, bu promokoddan ko'tarilgan UC bermaydi. Shuni o'ylab UC chiqarmayapman men. Hop, ID ni farqi yo'q. Bosib tashlaymiz 5 5 5 5 5 5 qilib. Hop, mana yerga qancha? 2066. 2066 qilamiz. Hozir men buni ruscha qilib olaydi. Xo'p, rus tili. Bolalar, ko'ryapsizlar, 1000 balans bilan kirib 1380 yuz olib ketyapmiz. Вообще omadli open case bo'ldi. Qaranglar, hozir 1000 ga qancha berishini ko'ramiz sizlar bilan. 1000 ga attiga 660 yuz beradi bolalar. Sizlar bilan 1350 yuz olib ketyapmiz. Ko'ryapsizlar, ko'zlaringni oldida 660 yuzini beramikan chiqarsam yo bermasmikan? Bitta 60 yuz chiqarib qo'yayda man sizlar uchun. 98 bu coinga. Sizlar uchun yuz chiqardim. Hozir chiqsa sizlarga tarqataveraman. Xo'p. U chiqdi, u bolalar yuz chiqyapti. Joyida yuz chiqarish kerak uni. Xo'p, hammalarga xayr bolalar, sizlar bilan Strah PUBG bo'ldi. Video juda omadli bo'ldi. Telegram va YouTube kanaliga like bosib qo'yishni unutmanglar. Hammalaringga xayr.